Assalomu alaykum. Yurtimizda va xorijda ro'y berayotgan voqealar tafsiloti bilan studiyada Aziza Madrahimova. Vazirlar Mahkamasining respublika iste'molchilarini tabiiy va suyultirilgan gaz bilan ta'minlash tizimining samaradorligini oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror qabul qilindi. Qayd etilishicha, gaz ta'minoti tizimini modernizatsiya qilish va rivojlantirish hamda mavjud quvvatlardan samarali foydalanishni ta'minlash maqsadida 2022 yil oktyabr oyida yer uchastkalarida joylashgan va markaziy issiqlik ta'minotiga ulanmagan ko'p qavatli uylarda tabiiy gaz nazorati avtomatlashtirilgan tizimini joriy etish loyihasi va billing tizimi ishga tushirilishi rejalashtirilmoqda. Hududlarda markazlashgan issiqlik ta'minotiga ulangan hamda tabiiy gaz iste'mol yuqori bo'lmagan 11.5 mingta ko'p qavatli uyda elektron gaz hisoblagichlar ushbu uylarning kirish qismidagi umumiy gaz quvurlariga o'rnatiladi. Bundan tashqari iste'molchilarga tabiiy gaz yetkazib berishni gaz taqsimlash stansiyasi, tuman va shahar chegarasi yirik uchastkalarining kirish qismi, iste'molchi texnologik zanjiri asosida 1800 ta elektron hisoblagichni o'rnatish va monitoring qilish imkonini beruvchi avtomatlashtirilgan tizim ishga tushiriladi. Vazirlar Mahkamasining Oqila ayollar harakati faoliyatini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori qabul qilindi. Qoraqalpog'iston Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi, viloyatlar va Toshkent shahar Oila va Xotin-qizlar boshqarmalarida 35-40 nafardan, tuman va shahar Oila va Xotin-qizlar bo'limlarida esa 30 nafardan faol va tashabbuskor ayollardan iborat tarkib shakllantiriladi. Harakat va uning boshlang'ich guruhlari tarkibiga kiritilgan faol va tashabbuskor ayollar harakat tomonidan ma'rifat targ'ibotchilar jamiyati bilan hamkorlikda mahallalarda ijtimoiy ma'naviy muhitni sog'lomlashtirish, farzand tarbiyasi, oila va xotin-qizlar ma'naviyatini yuksaltirish yo'nalishida amalga oshirilgan ishlari natijasiga ko'ra jismoniy va yuridik shaxslar homiylik xayriyalari hamda qonunchilik hujjatlarida taqiqlanmagan boshqa manbalar hisobidan rag'batlantirib boriladi. Prezident Shavkat Mirziyoyev davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonunni imzoladi. Mazkur qonun 118 mingdan ortiq davlat fuqarolik xizmatchilarining faoliyati bilan bog'liq barcha munosabatlarni yagona qoidalar asosida tartibga soladi. Qonun bilan davlat xizmatchilari tomonidan yaqin qarindoshlikda bevosita bo'ysunuv ostidagi lavozimni egallash, tadbirkorlik bilan shug'ullanish, o'z xizmatini bajarish evaziga fuqarolardan mukofot olish, O'zbekistondan tashqarida hisob varaqlar ochish, chet davlat fuqaroligini olish kabi holatlarga cheklov o'rnatiladi. Shuningdek, hujjat bilan korrupsiyaga oid jinoyatlarni sodir etgan shaxslarning davlat fuqarolik xizmatiga qabul qilinmasligi va boshqalar belgilanadi. Maktab formasini joriy etish kechiktirilishi bo'yicha tegishli qarorga tez orada o'zgartirishlar kiritiladi. 2022 yilning 27-iyul kuni Xalq ta'limi vaziri Baxtiyor Saidov yagona maktab formasini majburiy joriy etish kechiktirilishini ma'lum qilgan edi. Ammo hozirga qadar bu boradagi hukumat qaroriga o'zgarish kiritilmagan. Baxtiyor Saidov matbuot anjumanida ushbu holat yuzasidan izoh berib, Vazirlar Mahkamasining qarori chiqishi uchun o'zining protsedurasi borligini aytdi. Baxtiyor Saidov Xalq ta'limi vaziri sifatida va hukumat a'zosi sifatida o'sha bayonotni berganini, bu esa keng jamoatchilikning xohish irodasi va vaziyatdan kelib chiqib qabul qilingan bayonot ekanini aytdi. To'g'ri, avval qaror chiqqan va u kuchga ega. Qayd etishim kerak, Vazirlar Mahkamasining qaror loyihasini tayyorlab, uni chiqarish uchun ozgina vaqt talab qiladi. Shundan kelib chiqib, albatta, bayonotda gapirilgan gaplar Vazirlar Mahkamasining boshqa qarorlar loyihasi kiritilganida albatta o'zining aksini topadi. Ya'ni, bu bayonot qonuniy tarzda hujjatda ham aks etadi, dedi vazir. O'zbekiston mudofa vaziri general-leytenant Bahodir Qurbonov Mudofa vazirligidan mamlakatga rasmiy tashrif bilan kelgan Tojikiston mudofa vaziri general-polkovnik Sherali Mirzo rahbarligidagi harbiy delegatsiyani qabul qildi. Uchrashuv davomida hamkorlik masalalari nafaqat siyosiy, iqtisodiy, madaniy va gumanitar sohalarda, balki mudofa va xavfsizlik sohalarida ham misli ko'rilmagan bosqichlarga ko'tarilgani ta'kidlanib, mudofa sohasidagi o'zbek-tojik munosabatlari holati, ularni kengaytirish choralari hamda mintaqaviy xavfsizlik masalalari muhokama etildi.
Muhokamalardan so'ng Tojikiston harbiy xizmatchilarini O'zbekiston oliy harbiy ta'lim muassasalarida ta'lim olishini tashkillashtirish borasida qo'shimcha shartnoma imzolandi. Turkiya Ukrainada tinchlik muzokaralarini tashkil etish bo'yicha o'z xizmatlarini bir necha bor taklif qilgan. Biroq Rossiya prezidenti Vladimir Putin va Ukraina rahbari Vladimir Zelenskiyning uchrashuvi muzokarachilar kelishuviga kelmagunga qadar qoldirilaveradi, deydi Kreml matbuot kotibi Dmitriy Peskov. Peskovning ma'lum qilishicha, hozircha Rossiya va Ukraina o'rtasida sammit o'tkazish uchun zaruriy shartlar mavjud emas. Shu bilan birga muzokaralarning bir necha raundlarini tashkil etishda Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'onning roli katta, deya davom etadi u. Uning so'zlariga ko'ra, Ukrainaning rus qo'shinlari tomonidan bosib olingan hududlarida referendum o'tkazishga Rossiya emas, balki mintaqa aholisi tayyorlanmoqda. Shuning uchun Ukraina prezidenti Kiyev Moskva bilan muzokaralar o'tkazilsa, undan voz kechishi haqidagi ogohlantirishni Kremlga yubormasligi kerak. Peskovning fikricha, Zelenskiy ukrainaliklarga murojaat qilib, nima uchun ular orasida o'z mamlakatida yashashni istamaydiganlar ko'pligini aniqlashi kerak. AQSh sobiq prezidenti Donald Trump federal qidiruv byurosi uning Floridadagi Mar-a-Lago qarorgohida tintuv o'tkazilganini ma'lum qildi. Trampning so'zlariga ko'ra, tintuvlar chog'ida byuro agentlari uning seyfini buzishgan. Bu huquq-tartibot organlarining noto'g'ri xatti-harakati, sud tizimini qurolga aylantirish va 2024-yilda prezidentlikka nomzod bo'lishimni istamaydigan demokratlarning hujumi, deydi u. Federal qidiruv byurosi sobiq prezidentning uyida tintuv o'tkazilganmi degan savolga javob berishdan bosh tortdi va tintuvning sabablariga izoh bermadi. Biroq Amerika ommaviy axborot vositalari tergovga yaqin manbalarga tayanib, sud tomonidan ruxsat etilgan tintuvga Trump Oq uyni tark etganida o'zi bilan olib ketgan maxfiy hujjatlar sabab bo'lishi mumkinligini bildirdi. Yevroittifoqda gazni tejash rejasi kuchga kirdi. Yevropa Rossiyadan gaz yetkazib berish to'xtatilgan taqdirda o'zini shunday himoya qilmoqchi. Yevroittifoqning tabiiy gaz iste'molini kamaytirish bo'yicha favqulodda rejasi 9-avgust kuni kuchga kiradi. Unda Yevroittifoqning barcha mamlakatlari avgust oyi boshidan kelasi yil martgacha gaz iste'molini ixtiyoriy ravishda o'rtacha iste'molga nisbatan 15%ga kamaytirilishini nazarda tutadi. Bunday choraning maqsadi Rossiyadan gaz yetkazib berish to'liq to'xtatilishi natijasida yuzaga kelishi mumkin bo'lgan xatarlarni kamaytirishdir. Rossiyaning Ukrainaga qarshi urushi fonida Gazprom allaqachon bu xomashyoni Yevropa mamlakatlariga yetkazib berish hajmini keskin kamaytirgan. Yevrokomissiya ma'lumotlariga ko'ra, Yevroittifoq davlatlari jami 45 milliard kub metr gazni tejashi kerak. Rossiya prezidenti Vladimir Putin va Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan telefon orqali Armaniston-Ozarbayjon chegarasidagi xavfsizlik masalalarini muhokama qildi. Shu ma'noda Putin va Pashinyan Tog'li Qorabog' bo'yicha uch tomonlama kelishuvlarni muhokama qilgan. 8-avgust kuni Ozarbayjon Armaniston tomonini, yana Armaniston bilan chegarada va Qorabog'da o't ochishini to'xtatish rejimini buzganlikda ayblab, so'nggi sutka davomida arman qurolli tuzilmalari Ozarbayjon armiyasining pozitsiyalarini 10 marta o'qqa tutganini ta'kidlagan edi. Rossiya Federatsiyasi Mudofaa vazirligi Rossiya tinchlikparvar kuchlarining Tog'li Qorabog'da vaziyat keskinlashganini ma'lum qildi. Vazirlik ma'lumotlariga ko'ra, o't ochishni to'xtatish rejimi Ozarbayjon qurolli kuchlari tomonidan Sarababa balandligi hududida buzilgan. Tinchlikparvar kuchlar Ozarbayjon va Armaniston tomonlari vakillari bilan birgalikda vaziyatni barqarorlashtirish choralarini ko'rmoqda. Nagasaki shahrida atom bombasi portlashi oqibatida halok bo'lganlar xotirasiga bag'ishlangan marosim bo'lib o'tdi. Shahar meri yadro quroldan foydalanish xavfi ortib borayotgani haqida gapirib, tinchlik madaniyatini rivojlantirishga chaqirdi. Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirishi ortidan yadroviy qurol aniq va real tahdidga aylandi. Bu haqida Nagasaki meri 9-avgust kuni Yaponiyaning janubiy shahrida atom bombasi portlaganining 77 yilligi munosabati bilan o'tkazilgan marosimda so'zlagan nutqida ma'lum qildi.
Yadro quroldan foydalanish asossiz qo'rquv emas, balki aniq va real inqirozdir deya qo'shimcha qildim er. U noto'g'ri mulohazalar, nosozliklar yoki terroristik hujumlar natijasida qo'llanilishi mumkinligidan ogohlantirdi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi. Ko'rishguncha xayr-omon bo'ling.